Oho! Buni qaysi гений, miyasi qaynab ketgan, bilimi oshib ketgan odam o'rnatdi? Hmm? Feruz, qani, chiqib yoqchi tez. Xo'p, bo'ladi, aya. Hozir yoqaman-da mana, ayajon. Ana. Oppali, ana aya, yoqdim. Vo, zo'r aylanar ekan a? Endi o'chir qani? Voy, aya, o'chir, qo'lim maydalanib ketadi-ku. Aya, tush pastga. O, Feruz, ventilyatorni kim o'rnatdi? Qaysi гений? Aya, Jamila o'rnatdi hammasini. Ventilyatorni ham Jamila o'rnatdi. Menda umuman ayb yo'q. Aya, nima problema bo'lyapti? Bizga er topdingizmi yoki? Voy, gayak, ana ventilyatorni sen o'rnatdingmi? Конечно, men. Ha, bilardim tovuq miyaligingda. Qani bu yoqgacha o'chirish, ana ventilyatorni qanday o'chirasan endi? Ye, aya, 6 sekund. Problema yo'q, вообще problema yo'q. Mana. Texnologiya, ayajonim. Ana. Ali, oppa. Voy, вот это поворот, Jamila. Qizim, гений san, гений.